zakat, fitr ve fidyalar hammasi kambag'al bechora miskinlarga beriladi. Miskin deganda bir kunlik ham taomi yo'q kishilar tushuniladi. Kambag'al deganda o'sha nisob miqdoriga mablag'i yetmagan kishilar, ya'ni 85 gram tilla yoki qiymatiga mablag'i yetmaydigan kishilar tushuniladi. Bu fatvoda e'tibor qilgan bo'lsangiz, faqat pul mablag'lari va tijorat mollarini zakoti aytib ketilgan, faqat bu yerda yana e'tiborga olishimiz kerak bo'lgan narsa, chorva mollarining ham zakoti bor va dehqonchilik mahsulotlarining ham zakoti bo'ladi. Chorva mollari qo'y, sigir, tuya va otdan zakot beriladi. Chorva mollarining to'r xil turidan zakot beriladi. Qo'y 40 taga yetganda bitta chiqariladi. Sigir 30 taga yetganda bir yoshdan o'tgan buzoq beriladi bitta. Tuya 5 taga yetganda bitta qo'y beriladi. Otni qiymatini hisoblab nisobdan oshadigan bo'lsa, ularni 40 dan birini beriladi. Faqat chorva hayvonlarida zakot berishdagi shart shuki, ular yilni aksar qismida, ya'ni 6 oydan ko'proq muddatda cho'lda, dalada o'tlab yurgan bo'lishi kerak. Uyda boqilda o't berib, qo'ldan yemish berib boqiladigan hayvonlardan zakot berilmaydi. Endi hozir biz eng past darajalarini sanadik. Eng kam nisobdi, ya'ni 40 ta qo'y. Endi 100 ta bo'lishi mumkin. 120 ta bo'lsa 2 ta chiqaradi. Bunda bu soni ortib borishi bilan chorva hayvonlarining undan chiqariladigan zakot miqdori ko'payib boradi. Buni endi to'liq ma'lumotlarni fiqhiy kitoblarga murojaat qilish kerak. O'sha yerdan o'qib o'rganib olinadi. Shu yerda savol tug'iladi. Echkilardan ham beriladimi? Echki qo'y hukmida bo'ladi. Ya'ni qo'y echki aralash 40 taga yetsa ham undan bitta qo'y zakotga chiqariladi. Dehqonchilik mahsulotlari o'sha dala dashtlarga ekiladigan, yomg'ir qor suvi bilan sug'oriladigan yoki daryo suvlari bilan suv ichadigan joylardan chiqqan mahsulotni 10dan 1 qismi ushur sifatida beriladi. Bu ham zakotning bir turi. Suv agar pulli bo'lsa yo bir mehnat bilan chaqfalakka o'xshagan narsalar bilan chiqariladigan zamonaviy nasoslar bilan chiqariladigan bo'lsa, unda 20 dan 1 ga tushadi. Ya'ni 1 tonna mahsulotdan suv tekin bo'ladigan bo'lsa 100 kg beriladi. Agar suv pulli bo'ladigan bo'lsa, 1 tonna mahsulotdan 50 kg mahsulot ushur sifatida chiqariladi. Asalari boqadigan musulmonlar ham asaldan zakot berishadi. Uni zakoti ham 10dan 1 hisoblanadi. Undan tashqari ba'zi bir tadbirkorlar parrandachilik bilan shug'ullanadi. Ularda tuxum oladi, go'sht oladi. Parrandadan zakot yo'q, lekin undan chiqadigan mahsulotni puli hisoblanadi. Ularga qancha daromad keltirdi? Bir yildagi o'sha qo'lida to'plangan pullarga mahsulotlariga, tijorat mollariga qo'shib hisoblaydi o'sha parrandadan tushgan foydani. Yoki misol uchun ba'zilar mana sut uchun sigirlar boqishadi. Sutdan tushgan daromadni o'zini pul mablag'iga qo'shadi. Ba'zilar baliqchilik bilan shug'ullanadi. O'sha balig'i ham u tijorat moli sifatida qaraladi. Unga o'sha kilogrammi aniq bo'lsa, o'sha zakot beradigan payti yetganda o'shani qiymatini hisoblab chiqaradi. Aniq bo'lmasa, sotgan payti, aniqlangan payti uni zakotini chiqaradi. Shunday holatlar bo'ladiki, ba'zi kishilar qarz olgan bo'ladi, ba'zi kishilar qarz bergan bo'ladi. Zakot hisoblayotgan paytda o'shalar qanday o'zini ta'sirini ko'rsatadi? Bir kishi mol-mulkini hisoblab chiqdi. Misol uchun deylik, bir 50 million so'm ortiqcha mablag'i bor, bir yildan bir yilga ortiqcha bo'lib ishlatilmay turibdi. Ana o'shani qarzlari bo'lsa, boshqalardan qarzlari bo'lsa, o'sha qarzlarini shu mablag'dan ajratib tashlaydi. Misol uchun 20 million qarzi bor ekan, 50 milliondan 20 millionni ayirsak, 30 million so'm o'ziga qoldi. Demak, u endi zakot beradigan kishi hisoblanadi. Bir odam boshqalarga qarz bergan. Misol uchun 30 million so'mni odamlarga qarz sifatida berib qo'yibdi. Qarz olgan odamlar ham uni tan olib turibdi, beraman deb turibdi, dalil hujjatlari bor. Uni o'sha zakot beradigan mablag'lariga qo'shib hisoblaydi. Misol uchun qo'lida 50 million so'm puli bor odam 30 million qarzga berib qo'ygan mablag'larini ham qo'shib 80 million so'mdan chiqaradi qarzini. Mana shu hukmlarni bilganimizdan keyin yana aytish kerak bo'lgan narsa borki, zakot islomning 5 arkonidan bittasi hisoblanadi. Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim va aqimus solata va atuz zakata. Ya'ni
namozni qoyim qiling va zakotni bering. Mana shu aynan mana shu jumla, mana shu ko'rinishda Qur'oni Karimda 8 marta takrorlangan. Qur'oni Karimda bitta buyruq 1 marta zikr qilinsa, uni farz bo'lishiga yetarli bo'ladi. Lekin bu 8 marta takrorlangan namoz bilan birgalikda. Demak, bundan kelib chiqadiki, zakotni bajarish bu diniy burchimiz. Boylarni o'sha Alloh bergan ne'matga shukronasi hisoblanadi. İnsan o'zi onadan hech narsasi tug'iladi, kambag'al bo'ladi insonda asli, keyin Alloh taolo unga aql beradi, kuch-quvvat beradi, in'om qiladi, mana boylik beradi, boy bo'ladi shu bilan. Shuning uchun bu Alloh bergan ne'matni shukronasi, Alloh taoloning farzini bajarish, buni bajarmaslik esa insonga gunohkorligiga sabab bo'ladi. O'sha Allohning buyrug'ini bajarmaslikka sabab bo'ladi. Qur'oni Karimda ham, hadis sharifda ham buni zakot bermaydiganlarga qattiq tahdid hadislar bor, va'id hadislar bor. Zakot bermoqchi bo'lganlar albatta o'zlari yoki vakillari, yetim yesir, muhtojlar, beva bechoralar, kambag'allar, miskinlarni topib berishlari kerak. Albatta berish paytida yoki o'sha zakot molini ajratayotganda niyat qilish kerak. Zakotni berganingizda olayotgan kishiga bu zakotim deyishingiz shart emas. Qalbingizda niyat bo'lsa bo'ldi. Shundayligicha berib, shuni ishlating, sizga shu mablag' deb qo'yish ham mumkin. Albatta aytish shart emas. Endi ba'zi kishilar shu haqdorlarni topishga qiynaladi. Haqdorlarni topishga qiynalganlar mana O'zbekiston musulmonlari idorasi huzurida vaqf xayriya fondi tashkil qilingan. Mana shu tashkilot bilan, shu fond bilan bog'lanib, ularni vakil qilib, ular orqali zakotlarni tarqatishlari ham mumkin. Ya'ni zakotni hamma o'zini qo'li bilan berish shart emas, vakili topshirsa ham ado bo'laveradi. Zakotni kimlarga berib bo'lmaydi? Zakotni tug'ilish aloqasi bo'lgan kishilarga berib bo'lmaydi. Farzandlariga inson o'zini bera olmaydi. Zakotini ota-onasiga bera olmaydi va o'zini jufti haloliga bera olmaydi. Er xotiniga bera olmaydi, xotin esa eriga bera olmaydi. Boshqa yaqin qarindoshlarga zakot berish mumkin, balki afzal ham hisoblanadi. Ya'ni inson o'zini muhtoj bo'lgan aka-ukalaridan, opa-singillaridan, amma amakilari, ularning farzandlari, tog'a-xolalari va ularning farzandlaridan boshlagani, qo'ni-qo'shnilaridan keyin, qo'ni-qo'shnilaridan boshlagani afzal hisoblanadi. Albatta, ular muhtoj bo'lish sharti bilan. Boy kishiga zakot berib bo'lmaydi. Ba'zi bir noto'g'ri tushunchalar bor zakot berishda. Misol uchun bir kishi o'ylaydiki, men 1 yil davomida 50 million so'm oylik olibman. Shu 50 millionni 40 dan birini zakot chiqarishim, zakot sifatida chiqarishim kerak ekan deb o'yladi. Lekin bu aslida noto'g'ri, chunki inson oylik olgandan keyin uni bir ma'lum miqdorni oilaga ishlatadi. U yeyib, ichilib, kiyilib ketilgan narsalar ehtiyojlarga ishlatilgan pul hisoblanmaydi. Natijada qo'lda qolgan ortiqcha, o'sha ehtiyojlardan ortiqcha qolgan pul hisoblanadi. O'sha 50 million oylik oladigan odamning qo'lida yilda oxirida 1 yil o'tgandan keyin misol uchun 10 million qolsa, o'yinda u zakot beradigan odam hisoblanmaydi. Lekin bunday umumiy hisoblab ko'rsak, 50 milliondan zakot chiqish kerak edi, lekin ortib qolgan ehtiyojlardan ortib qolganidan zakot beriladi. Yil davomida tushgan foydalar ishlatilib ketsa, ular hisoblanmaydi, lekin ishlatilmay ortiqcha bo'lib turgani hisoblanadi. Yana bir narsa bor. Ko'pchilikda uylari bo'ladi, do'konlari bo'ladi, ijaraga berib qo'ygan bo'ladi. Balki ba'zilarida ishlab chiqarish zavodlari bor, fabrikalari bor, sexlari bor. Mana shu aytganlarimizni o'zini qiymati hisoblanmaydi zakotga. Fabrika, zavodlar, sexlar, ijaraga berilgan do'konlar, ijaraga berilgan uylarni o'zini qiymati hisoblanmaydi, balki ulardan kelayotgan foyda tushumlar hisoblanadi. Ulardan tushgan foyda tushumlarni qo'lidagi mablag'ga qo'shib hisoblaydi. Keyin molini 40dan birini zakotini beradi. Demak, mana shu yuqorida aytilgan so'zlardan xulosasi shuki, zakot islomning farzlaridan biri, uni bajargan inson Alloh taoloning buyrug'ini bajargan bo'ladi, katta savobga erishadi va molini ham poklaydi. Natijada molida o'sish bo'ladi, inshaalloh rivojlanish bo'ladi. Vallohu alam bis savob. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.